Odatda er-xotinning urushini doka ro'mol qurishiga qiyoslashadi. Afsuski, bunday qiyoslov doim ham o'zini oqlamay qolar ekan. Ozgina e'tiborsizlik qilinsa, kelishmovchilik janjalga aylanib, boshqa shaxslarning ham aralashuvi natijasida jinoyat bilan yakun topishi mumkin. Kasbi tumanining Kasbi mahallasida sodir etilgan oilaviy janjal qon to'kilishi bilan yakun topdi. Mana shu uydan olib chiqdi. Mana shu yerga yotdi, shergan sudram, nevaramni ham oldi, qizimni ham qo'lidan oldi, sudradi deya. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 24-yanvar kuni uyda boshlangan er-xotin o'rtasidagi dahanaki janjalga kelinning akasi aralashadi. Kuyov esa ukasi bilan o'z nazdida qaynakasining tanobini tortib qo'yadi. Shu kuni soat 20lar atrofida kelin bolasini olib uydan chiqib ketadi. Buni bilgan kuyov esa ukalari bilan qaynotasining uyiga borib janjal ko'taradi va qaynakasiga pichoq sanchadi. Bu ham yetmagandek, ukalari ham janjalga aralashib, o'zlari bilan olib kelgan tayoq va temir bo'laklari bilan ularni tinchlantirmoqchi bo'lgan kelinning yaqinlarini urib, tan jarohati yetkazishadi. Hammasini qo'lida temir bor. Temir bor. Temir bor. Ha. Bitta Xolbekni qo'lida o'sha tayoq bor ekan, o'g'limni orqasidan xirga olib to'xta, sen olib ketmaysan, senimni deyishirman. Yalqasidan orqasidan sheridan. Kasbi tumani hokimligida viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatining mahalla faollari ishtirokida o'tkazilgan muhokama yig'ilishida mazkur holat o'rganib chiqildi. Unga ko'ra, oilaviy mojarolarga o'z vaqtida e'tibor qaratilmaganligi, er-xotinni murosaga keltirish bo'yicha profilaktik choralar ko'rilmaganligi tanqid ostiga olindi. Muhokamada holat yuzaga kelishiga mas'ul mahalla mutasaddilarining ish faoliyati keskin tanqid qilindi. Ayni paytda holat yuzasidan jinoiy ish ochilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.